Assalomu alaykum, aziz hamshahar yurtdoshlar. Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Navro'z dehqon bozoridan sizlarga to'g'ridan to'g'ri mana sifatli mahsulotlarni olib kelib qo'yganmiz. Hayit oldi bemalol kelishinglar mumkin. Narxlari qiziqadigan bo'lsanglar, boshqa bozorlarga qaraganda ancha 10 ming, 15 ming arzonroq bizda. Ham sifat bo'yicha любой pomidor bodringiz bilan tashlasha oladi. Розовый, qizil, cherry, зелень, ko'kat mahsulotlari, hamma narsa bor, ассортиментальный. Faqat kelsanglar bo'ldi. Savdo sunnat. Savdolashib chiroyli narxda qilib beramiz. Кругом бегом mana bizni mahsulotlar. Kelaveringlar. Sizni hayit oldi kutib qolamiz. Inshaalloh hammanglarga Alloh xayrli, barokatli qilib bersin bu hayit bayramlarini. Omin deganlar, qo'shilganlar bitta.